Bu chaqaloq bilan Alloh mo'jizasi sodir bo'ldi. Assalomu alaykum azizlar. Video roliklarimiz agarda sizga qiziq bo'lsa, oxirigacha tomosha qilib bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Germaniyada musulmonlar oilasida chaqaloq dunyoga keldi. Oila a'zolari chaqaloqni sochini payg'ambarimiz sunnatlariga muvofiq 7-chi kuni tagidan qirdirib oldirdilar va odamlarga sadaqa qilib boyligidan ulashdilar. Ushbu chaqaloqni bir necha kunlardan so'ng shifokor ko'rigiga olib borishdi. Shifokor chaqaloqni ko'zdan kechirar ekan so'radi. Bolani sochini o'zlaringiz oldirdingizmi yoki sochsiz tug'ildimi? Chaqaloqni onasi dedi. O'zimiz oldik. Shifokor taajjublanib dedi. Qiziq. Olimlar bundan 2 oy oldin yangilik kashf ettilar. Ushbu yangilik shundan iboratki, yangi tug'ilgan chaqaloqning sochini 40 kun ichida olinsa, chaqaloqning miyasining ish faoliyati yorqinlashadi. Oqillikka yo'l ochiladi, ko'z ko'rish faoliyati kuchayadi va yana ko'p a'zolarga foydaligi haqida yangilik kashf ettilar. Ayniqsa, soch 7-chi kun olinsa, maqsadga muvofiq ish bo'lar ekan. Bu yangilik hali ommaga tarqab ulgurmadi. Sizlar qayerdan bildingiz bu yangilikni? So'radi shifokor chaqaloq onasidan. Muslima ona dedi. Sizlar endi kashf qilgan yangilikni bizga payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam sunnat qilib qoldirganlar. Bundan 1400 yil avval shifokor ayolning javobidan hayratda qoldi. Hurmatli tomoshabin, video roliklarimiz agar sizga manzur bo'layotgan bo'lsa, bir dona like tugmachasini bosib, boshqa mu'min musulmon birodarlarimizga ham ulashing.